Yo'q, xullas, har doimgidek Jo'xa telefonni ko'tarmayapti. Judayam xavotir olyapman. Qayoqqa ketganini ham bilmayman. Manzilni aniq aytmagan. Shu qishloqqa ketyapman degan bo'ldi. Xo'sh, свет ni o'chiramiz va sekin bu yerdan chiqamiz. Bu yerni esa qulflab qo'yamiz. Jo'xaga tusha olmayapman, anchadan beri xavotir olyapman. Bu oldiga boray desam qayerdaligini ham bilmayman. Ha, xullas, aytgancha, bola, yana bitta yangilik. Bu mashinani sotib olmoqchiman yaqinda. Bu yerda hech nima yo'q. Xullas, buni sotib olmoqchimanda, o'rniga yangi mashina olmoqchiman. Anchagina pul to'plab qo'ydim. Bu mashina ancha eskirib qoldi endi. Buni olganimga ham taxminan deyarli 1 yil bo'lyapti, chunki 7 oymi bo'lib qoldi. 7 oycha bo'lib qoldi adashmasam. Endi bitta, oy, nima bu ochilmayapti? Tushunmadim. Ha, mana bu yerdan ochilardi. Aytgancha, bu boshqacha edi. Xo'p, bu yer biroz ochiq tursin, chunki qizib ketdi. Hozir bir joydan haydab keldim. Ha, mayli. Do'konni ochamiz endi. Do'konni ochamiz va aytgancha, chiroqni yoqmabman-ku. Chiroqni yoqamiz. Xo'sh, bola, aytgancha, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 10 k bo'lishimizga ozgina qoldi. Xo'p, mayli, mayli, mayli. Xo'sh, ana endi shu yerda nima desam bo'ladi? Mijoz kelishini kutib o'tiramiz. Mijoz ham qachon keladi? Klientlar yaxshi kelyapti, mijozlar. Просто nima desam ekan? Ko'p nima momentlarni videoga ola olmayman, YouTube'ga qo'ya olmayman, chunki mijozlar, tushunmadim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima xizmat? Xullas, mana bu garajlarni siz sotib olganmisiz? Ha, men sotib olganman, meniki. Unday bo'lsa, men bilan yuring. Tushunmadim, qayoqqa? Yuring, yuring. Xullas, mana shu joy снос ga tushgan, ya'ni taqiqlangan joy. Tushunmadim, qanaqasiga taqiqlanadi? Xullas, bu yerdan biz davlat tomonidan bir narsa qurmoqchimiz. Shu uchun bu joy sizga tegishli emas, davlatga tegishli hisoblanadi. Nimaga, axir men bu yerni pulimga sotib olganman-ku? Gap pulda emas. Xohlasangiz, pulingizni ham beramiz, lekin bu joy bizniki. Yo'q, men bu joyda planlarim bor edi. Planlarni chetga suring. Mayli, xohlasangiz, o'zingizniki qilsangiz bo'ladi. Qanaqa qilib? Buni keyinroq rasmiylashtiramiz. Kechqurun bizni mahkamaga o'tib boring. Bilasizlar qayerdaligini? Ha, bilaman. Unday bo'lsa, bizni mahkamaga o'tib boring. Shu yoqda batafsil sizga tushuntiramiz, batafsil. Aha, tushunarli. Rahmat. Aha, mayli, sog' bo'ling. Lekin qoidalarni buzmang, do'konga ham yaxshilab qarang. Do'konda noqonuniy narsalar sotmang. Aha, tushunarli. Bolalar, yana bu nimasi? Shu yetmay turgandi o'zi. Hozir borsam palon pulga yana shtraf to'layman. Tushunmadim. Mayli, Jo'xaga bir telefon qilib ko'ray. Jo'xa ham ko'tarmayapti telefonni, ha mayli. Buni yopamiz va buni almashtiraman deb boya aytgandim va vaqti keldi. Hozir almashtiramiz buni. Qanday qilib hozir bir o'tatib ko'ray, balkim o't olib qolar. Aha, o'tamayapti-ku nimagadir. Tushunmadim. Voy, signal bosilib ketdi, ha mayli. Tushunmadim, nimaga bu o't olmayapti, buzilgan shekilli. Endigina buni almashtiraman deb turgandim. Huh, nima qilaman endi? Bir yo'lini topish kerak. Bir yo'lini topish kerak. Umuman o'tolmayapti. Qancha harakat qilsam ham. Undan ko'ra tinchgina o'sha kim bilan almashmoqchi edim, bitta odam bilan, o'shani o'zini chaqiraman bu yerga. Yaxshisi. Shu yaxshiroq menimcha. Xo'p, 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 ha mayli. Ha, unday bo'lsa bu mashinani bu nima deydi, kapotni xullas yopib qo'yamiz va ana endi o'sha odamga telefon qilamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim bu? Xullas, men siz bilan mashina almashmoqchi edim, esingizda bo'lsa, mening do'konimni bilasiz-a, shu yerga keling iltimos. Aha, hozir boraman, tezroq. Aha, xo'p, tushunarli, rahmat sizga. Xo'p, soatni o'chirdi telefonni, soatni ko'ramiz, soat ham 11:30 bo'libdi. Xo'p, aytgancha sizlarga yana bir narsani tanishtirib o'taman. Nima desam ekan, mana sizlarga bir narsani tanishtirib o'taman. Bu meni mashinam, buni sotib yuboraman. Albatta, buni keyin qanaqa mashinaga almashishini keyin ko'rib olasizlar. Xo'p, ana endi bu yerda biroz, mayli, bo'ldi, bo'ldi, yozib qo'ydim. Mashinani videoga olib tashladim. Telegramdan ham bo'ldi. Telegram deganim esimga tushdi. Sizlar ham Telegram kanalimga obuna bo'ling. Agarda 200 ta bo'ladigan bo'lsa, yaqinda juda ham katta konkurs qilamiz. Xo'p, mayli, mayli, mayli. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Sizlarga zo'r planlarimni aytaman. Mana shu yerdan zapravka qurmoqchiman. Va mana bu yerdan esa avtosalon, ya'niki mana shu yerni sotib olaman men. Yaqinda bu yerni ham pul yig'ib, biroz pul yig'ib mana shu yerni sotib olsam, bu yerdan avtosalon quraman. Narigi tomonda заправка, bu yerda do'kon va bu yerda avtosalon. Juda ham ajoyib deb o'ylayapman. Ha, mayli, orzuga ayb yo'q, kutamiz. Janonga bordim bir kecha. Так, стоп. Nahotki siz Over Design kanaliga obuna bo'lmagansiz? Axir u yerda sifatli va arzon dizaynlar bor-ku. Rayim, bu yoqqa qara. Ha, nima deysan yana? Nima? Axir bu Over Design kanaliga obuna bo'lmayaptimi-ku? Ah, men ham shuni aytyapman. Mana buni qarang, qanday chiroyli banner va qanday chiroyli аватарка. Aytgancha, siz buni pulga заказ qilishingiz mumkin yokida agar sizning kanalingiz yaxshiroq bo'lsa, Over Designni reklama qilsangiz, sizga u tekinga yasab beradi. Albatta, kanal havolasi описание da va kommentariyada bo'ladi. O'tib obuna bo'ling, sifatli va arzon dizaynlar. Hammaga omad, Over Design kanaliga obuna bo'ling. Rayim, bu yoqqa va nihoyat videoni ham olib bo'ldik. Endi nima qilamiz? Aytgancha, Over Design kanaliga sen obuna bo'lganmisan? Yo'q, bo'lmaganman. Nima? Bu yoqqa seni. Xo'p. Kelmayapti ana odam ham. O, telefon qilyapti. Ha, bo'ldi, hozir. Ha, menga telefon qilib aytdi, kelib qolgan ekan. Ana, kelib ham qolibdi-ku. Ha, брат, men bu yoqdaman, sizmi? Ha, men kelavering. Hozir mashinamni haydab boraman. Ishqilib mashinam yursin-da, boya yurmayotgandi. Agar hozir ham yurmay qolsa, позор, keyin olmasligi mumkin. Ishqilib yur, iltimos. Yaxshi. Yurdi. Demak, motori sovuq bo'libdi. Yaxshi. Sekin mana shu yerga burib qo'yamiz. Yaxshi, bo'ldi. Okey. Ko'rib turganlaridek mana shu mashinaga nima qilyapman, almashyapman mashinamni. Bir gap bor, ustiga hech nima qo'yilmaydi mana bu mashina. Xullas, mana брат, mashinam shu. Ko'rib oling, u yoq bu yog'ini tekshiring, men siznikini ko'raman. Aha, voy, o'tirib qoldim. Xo'sh, yaxshi, judayam yomon emas bo'ladi. Gentra adashmasam, eshiklari ochiladi, yaxshi, eshiklar bugundan keyin ochiladi. Judayam qiziq gapiramanda. Ha, mayli. Брат, buni shuni birga bir almashtiramiz, ustiga siz ham pul qo'ymaysiz, men ham qo'ymayman, tushunarlimi? Aha, tushunarli. Mana sizga kaliti, menga ham kalitni berdingiz. Aha, rahmat, sog' bo'ling. Dokumentlarni berib qo'ygan, dokumentlar mashinani ichida. Aha, meniki ham mashinani ichida turibdi. Unda bo'lsa sog' bo'ling, брат, sizga kattakon rahmat. Agar mashinada birorta ayb bo'lsa, menga kelavering bemalol. Aha, Qayoqqa olib ketmaysizmi? Keyinroq olib ketaman, men mashina haydashni bilmayman. Bolalar o'zi keladi. Aha, tushunarli. G'alati. Mashina haydashni bilmaydi ekan. Bolalar kelib olib ketar ekan, ha mayli. Endi bu mashina ham meniki bo'ldi. Bu qizil esa xayrlashamiz qizil mashina bilan. Ha, mayli. Xo'p, ana endi pullarni bu pulim ketmadi. Mana shu pullarni boya aytgandek avtosalon va заправка uchun yig'yapman. Mana bu uy, do'konimni oldidagi garajlarni bekorga sotib olganim yo'q. Xo'p, mayli. Bo'ldi. Keyingi qism chiqqunicha 9 ga obunachi qilib qo'yamiz. Qani, let's go. Albatta keyingi qismda nimalar qurishimni yozib qoldiring. Hammaga rahmat. Telegram kanalimga ham obuna bo'ling, Overdesign ham.